Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning faqatgina tug'ilishlari emas, balki butun hayotlari davomida mo'jizalar mavjud edi. Xususan, ularning enagalari va uning oilasi. Ayni mo'jizaga o'z hayotlari davomida payg'ambarimiz ularning oilalarida yashagan davrlarida guvoh bo'lishadi. Demak, payg'ambarimizning enagalari ularni uylariga olib ketgan va o'sha paytda ro'y bergan mo'jizalar haqida tinglaymiz. Amina yangi tug'ilgan go'dakning suyunchilik xabarini berish uchun Abdulmuttalibga odam yuborib, sizga bir g'ulom tug'ildi, kelib unga bir nazar soling, dedi. Ehtimol bu bilan yangi kuyovlik chog'ida vafot etgan o'g'lining kuyitida o'rtanib yurgan keksa otani ko'ngliga bir oz quvonch kirishini istagandir. Abdulmuttalib quvonchga to'lgan holida shoshib yetib keldi. Murg'ak nabirasini qo'liga olib o'pdi. Uni avaylab ko'tarib Ka'bayi muazzamani ichiga olib kirdi. Alloh taologa hamd aytib, duoyi xayrlar qildi. So'ngra nabirasini Muhammad deb nomladi. Arablar ichida bu nom tarqalmagan edi. Odamlar hayron qolishdi. O'sha vaqtda Arablarning odati bo'yicha bolalarni sahrodik ayollarga emizilar edi. Ularning fikricha sahroning havosi ham, odamlarining axloqi ham shaharnikidan yaxshi bo'lgani uchun sahrodik ayollarni emib o'sgan bolalar sog'-salomat, o'tkir zehnli bo'lib o'sardi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni dastlab bir necha kunga u zotning amakilari Abu Lahabning joriyasi Suvayba emizib turdi. O'sha kunlari Makkaga sahrodan Bani Sa'd qabilasidagi emizuvchi ayollar yangi tug'ilgan go'daklarni olib ketish uchun kelib qoldilar. Mazkur yil qurg'oqchilik yili edi. Odamlar yetishmovchilikdan qiynalib qolishgan edi. Ayollar boyroq oilalarini farzandlarini emizib, bir oz daromad topish niyatida edilar. Shuning uchun otasiz yetim Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni emizishga qiziquvchi ayollar topilmadi. Mingan ulovi oqsoqligi uchun hammadan ortda qolgan Halima ismli ayol ham boyroq oilaning bolasini olish niyatidan xoli emas edi. Lekin kech qolgani xalaqit berdi. Dugonalari boylarning bolalarini egallab olishibdi. Avvaliga Halima ham haligi yetim bolani olishdan bosh tortdi. Boshqa bola topa olmaganidan keyin bir oz o'ylab qoldi. Nima? Emizgani bola olmay ketadimi? Xotinlar Halima quruq qaytdi deb hamma yoqqa gap tarqatib yuborishadi-ku. Yaxshisi yetim bo'lsa ham Muhammad degan go'dakni olib ketgani ma'qul. Alloh taoloning o'zi Halimaning qalbiga o'sha bolaga nisbatan mehr soldi. Halima Muhammadni emizgani oldi. Hammadan oxiri kelib, hammadan oxiri qaytgan Halima o'zining oqsoq ulovi tuzalib, tezlab borayotganini payqadi. Ajabo, uning hammadan orqada qolgan nochor ulovi boshqalardan o'tib keta boshladi. Ketishda hammadan ortda qolgan Halima qaytishda hammadan oldin o'z maskaniga yetib keldi. U o'zi sezmagan holda Alloh taolo xalq qilgan odamzodlar ichida eng afzaliga ko'krak tuta boshladi. Albatta, Halima o'zining insoniyat tarixiga oxirgi zamon payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning emizukli onasi sifatida kirib qolishini o'sha onlarda bilmas edi. U keyinchalik asrlar osha qiyomatgacha millionlab musulmonlar o'zini Halimai Sa'diya onamiz radhiyallohu anha deb yuksak ehtirom ila yodga olishlarini ham hozircha bilmas edi. Ammo u shu bolani emiza boshlaganidan buyon hamma narsaga baraka kirib qolganini yaxshi bilar edi. O'zining sut ham ko'payib ketdi. Xonadoniga ham qut baraka kirdi. Uning bolalari hayvonlarini qayerda boqishlaridan qat'iy nazar, ularning qorni o'tga,
yerini sütke tolup kaytadigan bolup kaldı. Şunun üçün hem balanı emiziş müddeti tügegende hem ondan acıragısı kelmedi. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 2 yaşga tolgalları da o zatını anaları huzuruga alıp barıp beni aldığımda yana bir az terbiye tapsın deyip irtibas kıldı. Amine anamız bu teklifke razı buldular.